dualar kanalı cennet cennet sarıyor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعمان ابن بشير رضي الله عنه لن رواية من حديثة رسول الله صلى الله عليه وسلم دعاء عبادتر دعاء عبادتر Rasululloh sallallohu alayhi va sallam duoning sirini mana shunday qisqagina jumla bilan bayon qildilar. Qo'lingiz, qalbingiz va umidlaringizni osmonga ko'tarib, g'ururingiz va kibringizni yerga pasaytirib, buyuk yaratuvchingiz qarshisida naqadar zaif va haqir inson ekaningizni izhor etib, unga murojaat qilasiz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Va qala robbukum ud'uni astajib lakum. Robbingiz menga duo qiling, men sizga qilgan duoingizni ijobat qilurman dedi deyiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilingan hadis qudsiyda Alloh taolo shunday deydi. Bandam mendan so'rasa, albatta men unga yaqinman. Agar duo qilsa, duo qiluvchining duosini albatta ijobat qilaman. Abu Hurayra radhiyallahu anhu dan rivoyat qilingan hadisda esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam duoning fazlini bayon etib, Alloh taoloning nazdida duodan ko'ra mukarramroq narsa yo'qdir deganlar. Balki Allohga duo qilmagan, u zotdan hojatlarini so'ramagan bandasidan g'azablanadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu haqida shunday dedilar. Kim Allohdan so'ramasa, u zot undan g'azablanadi. Duo qilish uchun maxsus joy, vaqt va vaziyat tanlanmaydi. Zotan Alloh taolo Niso surasining 103-chi oyatida shunday marhamat qiladi. Allohni turgan, o'tirgan va yonboshlagan holingizni eslang. Eng muhimi poklik va ixlosga rioya qilish xolos. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda shunday marhamat qiladi. Allohning ijobatiga aniq ishongan holingizda duo qiling va bilingki, Alloh g'ofil va behudach qalbdan duoni qabul qilmas dedilar. Duo qilishda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam biz ummatlariga o'rgatgan asosiy qoida shuki, Alloh duoyimizni ijobat qilishiga bizda qat'iy ishonch bo'lishi lozim. U zot va'dasiga shubha qiladigan bandasining duosini qabul etmaydi. Keling azizlar, qo'limizni duoga ochib, Robbimizga chiroyli duolar qilaylik. Zero ko'pchilikning duosi albatta ijobat bo'ladi inshaalloh. Allohim, sendan so'raladigan narsalarning eng yaxshisini, duolarning eng xayrlisini, omadlarning ham eng yaxshisini, amallarning ham eng yaxshisini, savoblarning eng ulug'ini, eng yaxshi hayot va eng xayrli o'limni so'rayman Allohim. Allohim, meni sobit qilgin, taroziyimni og'ir qilgin, iymonimni ro'yobga chiqargin, darajamni baland qilgin Allohim. Allohim, o'qiyotgan namozlarimizni qabul et, gunohlarimizni kechirgin, xatolarimizni kechirgin Allohim. Parvardigorim, sendan jannatdagi yuqori darajalarni so'rayman. Sendan yaxshiliklarning boshlanishini, xotimasini, to'plamini, avvalini, zohirini, botinini va jannatdan yuksak darajalarni so'rayman Allohim. Allohim, sendan o'zing bergan narsalarning yaxshiligini, bajargan narsalarning yaxshiligini, amalga oshirgan narsalarning yaxshiligini
yashirin va oshkora narsalarning yaxshiligini so'rayman Allohim va jannatdagi oliy darajalarni so'rayman. Allohim, sendan zikrimni ko'tarishingni, gunohlarimdan o'tishingni, qalbimni poklashingni, farjimni pok saqlashingni, ko'nglimni ravshan qilishingni, gunohlarimni kechirishingni va jannatdan oliy darajalarni so'rayman Allohim. Ey Allohim, nafsimda, eshitishimda, ko'rishimda, ruhimda, xulq-atvorimda, yaratilishimda, oilamda, o'limimda, amallarimda barakat ato etgin Allohim. Allohim, yaxshi ishlarimni qabul et va jannatdan yuksak darajalarni nasib qilgin Allohim. Parvardigorim, bizlarni qalbimizga biz bilgan gunohlarni ajratib turadigan o'zingdan qo'rquv bergin va bizlarga to'atingdan nasib berginki, u bilan jannatingga erishaylik Allohim. Allohim, bizga shunday bir e'tiqod berginki, u bilan bizga dunyo musibatlarini yengil qilgin. Allohim, hayot ekanmiz, bizlarni o'z quloqlarimiz, ko'zlarimiz va kuch-quvvatimizdan foydalantirgin va ularni bizga merosxo'r qilgin. Qasoslarimizni bizga zulm qilganlarga qarshi qilgin. Bizning ustimizga kelganlardan bizni g'olib qilgin Allohim. Allohim, dinimizda bizni musibatlantirib qo'ymagin. Eng katta g'amimiz dunyo g'ami bo'lib qolmasin Allohim. Allohim, ilmimizni chegaralab qo'ymagin va bizga rahm qilmaydigan odamni ustimizdan rahbar qilib qo'ymagin Allohim. Ya Arhamar Rahimin. Amin. Amin. Amin.